Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Bugun men sizlarga juda muhim masalani tushuntirib bermoqchiman. Avgust oyida pensiya jamg'armasi orqali beriladigan to'lovlar, qayta hisob-kitoblar va ko'pchilik kutayotgan yoqimli yangiliklar haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot faqat pensionerlarga emas, balki har bir oilaga tegishli. Chunki deyarli har bir xonadonda nafaqadagi ota-ona, bobo-buvi, nogironligi bor fuqaro bo'g'uvchisini yo'qotgan oila yoki ijtimoiy yordam oladigan yaqinimiz bor. Men buni oddiy tilda tushuntiraman. Kimga pul kelishi mumkin, kim kutmasligi kerak, qanday holatda summa oshadi, qanday holatda o'zgarish bo'lmaydi va eng muhimi pul kelmasa nima qilish kerak. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki bitta kichik xato sababli odam oylar davomida o'ziga tegishli to'lovni ola olmay qolishi mumkin. Kanalga hozirroq obuna bo'ling, like bosing. Chunki men shunday murakkab huquqiy va moliyaviy masalalarni oddiy odam tushunadigan qilib izohlab boraman. Avval pensiya va nafaqa to'lovlarida ko'p odam bir narsadan norozi bo'lardi. Odamlar qaysi oyda qancha pul tushishini oldindan aniq bilmasdi. Qayta hisob-kitob qilingan bo'lsa ham nima uchun ko'proq yoki kamroq tushganini tushunmasdi. Ba'zan pensioner bank kartasiga pul tushganini ko'radi. Lekin bu oddiy oylik pensiyami, qarzdorlikmi, indeksatsiyami, ustamami yoki avvalgi oylar uchun qayta hisoblangan summami farqiga bormaydi. Endi tizim asta-sekin aniqroq ishlayapti. Pensiya jamg'armasi ma'lumotlarni elektron bazalar orqali tekshiradi. Ish staji, ish haqi, nogironlik muddati, o'quvchisini yo'qotganlik holati, bola parvarishi, harbiy xizmat, mehnat daftarchasi, soliq organlaridagi ma'lumotlar, bank kartasi va yashash manzili. Shuning uchun ayrim fuqarolarga avgust oyida odatdagidan ko'proq pul tushishi mumkin. Bu hamma uchun bir xil miqdordagi sovg'a degani emas. Men ekspert sifatida eng avvalo shu narsani aniq aytaman. Har bir odamning holati alohida ko'riladi. Lekin bu yerda yoqimli jihat bor. Agar sizning pensiyangiz yoki nafaqangiz oldin noto'g'ri hisoblangan bo'lsa, yoki yangi hujjat taqdim etilgan bo'lsa, yoki qonunchilikdagi o'zgarish sababli qayta hisoblash kerak bo'lsa, sizga farq summasi bir oyda to'lab berilishi mumkin. Masalan, odatdagi pensiyangiz 1 million 200 ming so'm bo'lsa, qayta hisobdan keyin 1 million 310 ming so'm chiqsa, faqat keyingi oylar emas, ayrim hollarda oldingi davr uchun ham farq summasi beriladi. Shu sababli odam kartasiga odatdagidan 500 ming, hatto 1 million so'mdan ortiq summa tushganini ko'rishi mumkin. Men hozir eng muhim savolga javob beraman. Avgust oyida kimlar pensiya jamg'armasidan yoqimli syurpriz kutishi mumkin? Birinchi navbatda pensiyasi qayta hisoblanayotgan fuqarolar. Bular orasida ish staji to'liq hisobga olinmagan pensionerlar bo'lishi mumkin. Masalan, fuqaro 25 yil ishlagan, lekin hujjat topshirilgan paytda faqat 21 yil staj tasdiqlangan. Keyin arxivdan ma'lumotnoma topildi. Eski korxonadan ish haqi haqida hujjat olindi yoki elektron bazadan tasdiq chiqdi. Ana shunda pensiya miqdori qayta hisoblanadi. Ikkinchi toifa nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oluvchilar. Agar tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasi qarori yangilangan bo'lsa, nogironlik guruhi o'zgargan bo'lsa yoki muddat uzaytirilgan bo'lsa, to'lov miqdori ham o'zgarishi mumkin. Masalan, avval fuqaro 3-guruh nogironligi bo'yicha to'lov olgan, keyin tibbiy holati og'irlashib, 2-guruh belgilangan. Bu holda to'lov miqdori ortishi ehtimoli bor. Lekin bu avtomatik tarzda bir kunda hal bo'lmaydi. Komissiya qarori bazaga tushishi, pensiya jamg'armasi uni ko'rishi va qayta hisob qilishi kerak. 3-toifa, bo'g'uvchisini yo'qotgan oilalar. Bu masalada ko'p odam xatoga yo'l qo'yadi. Bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi faqat bitta shaxsga emas, marhumning qaramog'ida bo'lgan oila a'zolariga tegishli bo'lishi mumkin. Agar oilada voyaga yetmagan farzandlar bo'lsa, kunduzgi ta'limda o'qiyotgan farzand bo'lsa yoki mehnatga layoqatsiz oila a'zosi bo'lsa, to'lov qayta ko'rib chiqiladi. Masalan, bir oilada 2 nafar voyaga yetmagan bola bor edi. Hujjatda esa faqat bittasi kiritilgan. Keyin ikkinchi bolaning hujjati ham taqdim etildi. Natijada umumiy to'lov miqdori oshishi mumkin. 4-toifa yoshga doir pensiyaga yangi chiqqanlar. Avgust oyida pensiyaga hujjat topshirgan yoki oldingi oy topshirib, hujjatlari endi yakunlangan fuqarolar birinchi to'lovda bir necha oylik summani birga olishi mumkin. Misol keltiraman. Erkak kishi pensiya yoshiga iyun oyida yetdi, lekin hujjatlarini iyul oxirida topshirdi. Tekshiruv avgustda tugadi. Agar qonuniy asoslar mos kelsa, unga nafaqat avgust oyi, balki pensiya tayinlanishi lozim bo'lgan kundan boshlab hisoblangan summa ham tushishi mumkin.
Shuning uchun birinchi to'lov odatdagidan kattaroq ko'rinadi. 5-toifa bank kartasi, manzil yoki hujjat sababli to'lov vaqtincha ushlanib qolgan fuqarolar. Ba'zan odam pensiya olmay qoladi, lekin sababni bilmaydi. Kartasi yopilgan, bank rekviziti o'zgargan, pasport ma'lumoti yangilangan, yashash manzili boshqa hududga o'tgan, tizimda tekshiruv ketayotgan bo'ladi. Muammo bartaraf etilgach, ushlanib qolgan summa birgalikda tushishi mumkin. Bu ham odamlar orasida avgustda qo'shimcha pul berildi degan gaplarga sabab bo'ladi. Endi bir nechta hayotiy misolni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. 63 yoshli otaxon 20 million 7 ming so'm pensiya oladi. Uning 1965 yildan 1995 yildan 1902 yilgacha ishlagan davri stajga kirmagan. Chunki eski korxona tugatilgan va hujjat vaqtida topilmagan. Keyin arxivdan ma'lumotnoma olindi. Pensiya qayta hisoblanganda oylik miqdor 20 million 310 ming so'mga chiqdi. Farq oyiga 1.6 ming so'm. Agar bu farq 5 oy uchun hisoblangan bo'lsa, otaxon 800 ming so'm atrofida qo'shimcha to'lov olishi mumkin. Bu alohida sovg'a emas. Aslida oldindan tegishli bo'lgan pulning qaytarilishi. Ikkinchi misol. Ayol kishi pensiyaga chiqqanda ish haqi to'g'risidagi ma'lumot to'liq kiritilmagan. Eng yuqori ish haqi olgan yillar emas. Pastroq daromadli davri hisobga olingan. Keyin u eski tashkilotdan maosh haqida ma'lumot olib keldi. Natijada pensiya bazasi o'zgardi. Avval 960 ming so'm olgan bo'lsa, qayta hisobdan keyin 20 million 120 ming so'm bo'lishi mumkin. Bu yerda farq kichik ko'rinsa ham, yil davomida katta summa bo'ladi. Oyiga 1 ming so'm farq bir yilda 20 million 6 ming so'm degani. Uchinchi misol, bo'g'uvchisini yo'qotgan ona 2 farzandi uchun to'lov olmoqda. Katta farzand kollej yoki universitetning kunduzgi bo'limida o'qiyapti, lekin o'quv joyidan ma'lumotnoma vaqtida topshirilmagan. Shu sababli to'lov faqat kichik farzand uchun davom etgan. Avgustda ma'lumotnoma topshirildi va huquq tasdiqlandi. Agar qonuniy muddat saqlangan bo'lsa, oldingi oylar uchun ham qayta hisob bo'lishi mumkin. Bunday holatda oilaga odatdagidan kattaroq summa tushadi. 4-misol. Nogironligi bor fuqaro tibbiy ko'rikdan o'tgan, lekin komissiya xulosasi tizimga kech tushgan. Oldingi to'lov eski guruh bo'yicha hisoblangan. Yangi guruh tasdiqlangandan keyin jamg'arma qayta hisob qiladi. Agar yangi guruh bo'yicha miqdor yuqoriroq bo'lsa, farq qoplanadi. Lekin agar guruh yengillashgan bo'lsa yoki muddat tugagan bo'lsa, aksincha to'lov to'xtashi yoki kamayishi ham mumkin. Shuning uchun har bir odam faqat ko'proq pul tushadi deb emas, hujjatlari tartibdaligini tekshirish kerak. Men tomoshabinlarga aniq aytaman, agar sizning pensiyangiz bir necha oydan beri o'zgarmay kelayotgan bo'lsa, hujjatlaringiz to'liq bo'lsa, ish staji va maosh ma'lumotlari avvaldan to'liq kiritilgan bo'lsa, avgustda katta qo'shimcha summa kelmasligi ham mumkin. Bu normal holat. Har bir pensionerga bir xil pul tarqatiladi degan gaplarga ishonib qolmang. Ijtimoiy tarmoqlarda hamma pensionerga falon so'm berilar ekan degan xabarlar ko'p tarqaladi. Men bunday xabarlarda har doim manbani so'rashni maslahat beraman. Rasmiy qaror bormi? Pensiya jamg'armasi e'loni bormi? Prezident farmoni yoki hukumat qarori bormi? Xavotir olish kerak bo'lganlar esa quyidagilar. Pensiyaga chiqqanidan beri staji kam hisoblanganini biladiganlar, eski ish joylari bo'yicha hujjatlari topilmaganlar, nogironlik muddati tugashiga yaqinlashganlar. O'quvchisini yo'qotganlik to'lovida farzandlar, soni yoki o'quv holati o'zgarganlar, bank kartasi almashtirganlar, pasport yoki ID karta ma'lumotini yangilaganlar, yashash joyini boshqa tumanga ko'chirganlar. Bu holatlarda to'lov kechikishi, kamayishi yoki qayta hisoblanishi mumkin. Agar siz pensiyani har oy vaqtida olayotgan bo'lsangiz, hujjatlaringizda o'zgarish bo'lmasa, karta ishlayotgan bo'lsa, telefoningizga bankdan SMS kelayotgan bo'lsa, shaxsiy ma'lumotlaringiz yangilangan bo'lsa, ortiqcha vahima qilish shart emas. Lekin baribir yiliga kamida bir marta pensiya ishingizni tekshirtirib qo'yish foydali. Chunki ba'zida kichik xato bo'lishi mumkin. Familiya bitta harf bilan boshqacha yozilgan, tug'ilgan sana noto'g'ri kiritilgan, ish stajining bir qismi ko'rinmay qolgan, arxiv ma'lumotlari hali ulanmagan bo'lishi mumkin. Men amaliyotda shuni ko'raman. Ko'pchilik mening ishimni davlat o'zi biladi deb yuradi. Ha, tizim ko'p narsani biladi. Lekin eski davrdagi hujjatlar, tugatilgan korxonalar, qo'l yozuvidagi mehnat daftarshalari, arxivdagi ma'lumotlar har doim ham avtomatik chiqavermaydi. Shuning uchun pensioner o'z huquqini o'zi ham kuzatish kerak. Bu murakkab ish emas, faqat e'tibor talab qiladi. Endi eng muhim nozik jihatlarga o'tamiz.
Birinchi noziklik, qo'shimcha tushgan pul har doim mukofot emas. Ba'zan bu oldingi oylar uchun qarzdorlik bo'ladi. Masalan, sizning pensiyangiz iyulda tayinlangan, lekin texnik sabab bilan avgustda to'langan. Siz avgustda 2 oyga yaqin pul olasiz. Bu sizga doim shunday ko'p pul tushadi degani emas. Keyingi oy yana odatdagi miqdor keladi. Ikkinchi noziklik, qayta hisob har doim oshish degani emas. Agar hujjat tekshiruvda ayrim davrlar stajga kirmasligi aniqlansa, yoki nogironlik guruhi o'zgarsa, yoki o'quvchi farzand o'qishni tugatsa, to'lov kamayishi mumkin. Shuning uchun har bir ma'lumotni to'g'ri topshirish kerak. Noto'g'ri hujjat eski ma'lumot yoki yashirilgan holat keyinchalik ortiqcha to'langan pulni qaytarish majburiyatiga olib kelishi mumkin. Uchinchi noziklik, bank kartasiga tushgan summani darhol sarflab yuborishdan oldin uning manbasini biling. Ayniqsa odatdagidan juda katta summa tushsa, pensiya jamg'armasi yoki bankdan izoh oling. Chunki texnik xato bo'lishi ehtimoli juda kam bo'lsa ham, butunlay yo'q emas. Agar ortiqcha to'lov xato bilan amalga oshirilgan bo'lsa, keyin uni qaytarish masalasi chiqishi mumkin. Men doim aytaman. Pul tushdi degani huquqiy sababini bilmasdan xotirjam bo'lish kerak degani emas. 4-noziklik, ishonchnoma orqali pensiya olayotganlar ehtiyot bo'lsin. Keksalar, yotib qolgan bemorlar yoki chetda yashayotgan fuqarolar pensiyani boshqa shaxs orqali olishi mumkin. Ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, to'lov to'xtab qolishi yoki berilmasligi mumkin. Avgust oyida pul kelmadi desa, birinchi navbatda karta va ishonchnoma muddatini tekshirish kerak. 5-noziklik, chet elga chiqqan fuqarolar. Ayrim hollarda fuqaroning doimiy yashash joyi, ro'yxati, bank amaliyotlari va shaxsni tasdiqlash talablari to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Agar yaqinlaringiz chet elda bo'lsa, ularning pensiyasi yoki nafaqasi bo'yicha alohida tartiblarni rasmiy manbadan tekshirtiring. Falon odam olayapti. Demak, men ham olaman degan yondashuv to'g'ri emas. Chunki har bir ishda hujjat va maqom farq qiladi. Endi men sizga aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich tushuntiraman. Birinchi qadam. Oxirgi 3 oylik to'lovlaringizni tekshiring. Bank ilovasiga kiring. SMS xabarlarini ko'rib chiqing yoki bankdan hisob varaq bo'yicha ko'chirma oling. Qaysi sanada qancha pul tushganini yozib chiqing. Agar avgust oyida odatdagidan ko'proq summa tushgan bo'lsa, uni avvalgi oylar bilan solishtiring. Ikkinchi qadam, pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limiga murojaat qiling. Siz mening pensiyam qanday asosda hisoblangan? Avgust oyidagi summa nimadan iborat? Qayta hisob bo'lganmi deb so'rashingiz mumkin. Bu savolni berishga to'liq haqqingiz bor. Xodimlar sizga to'lov turi, davri va hisoblash sababi bo'yicha tushuntirish berishi kerak. Uchinchi qadam, hujjatlaringizni tayyorlang. Odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat, pensiya guvohnomasi yoki tegishli ma'lumot, bank kartasi rekvizitlari, mehnat daftarchasi, ish staji bo'yicha arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi to'g'risidagi ma'lumotlar. Nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa, o'quv joyidan ma'lumotnoma, bo'g'uvchisini yo'qotganlik holatida vafot etganlik guvohnomasi va qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'lishi mumkin. Har bir holatda ro'yxat o'zgaradi. Lekin asosiy hujjatlar shular. 4-qadam, murojaatni og'zaki emas, yozma tarzda ham qoldiring. Masalan, menga tayinlangan pensiya miqdorini qayta tekshirib berishingizni so'rayman. Ish stajimning falon yillar hisobga olingan yoki olinmaganini aniqlab berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Agar bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'lsa, farzandim kunduzgi ta'limda o'qiyotgani sababli to'lovni qayta ko'rib chiqishingizni so'rayman deb yoziladi. Yozma murojaatning afzalligi shundaki, unga rasmiy javob beriladi. 5-qadam, arxivlarni tekshiring. Eski korxona yopilgan bo'lsa, bu hali stajni tasdiqlab bo'lmaydi degani emas. Ko'p hollarda hujjatlar davlat arxivida, tarmoq arxivida yoki huquqiy voris tashkilotda saqlanadi. Masalan, sobiq zavod tugatilgan bo'lishi mumkin. Lekin uning ishchi hujjatlari arxivga topshirilgan bo'ladi. Siz arxivdan ishga qabul qilinganlik, ishdan bo'shaganlik, lavozim, oylik maosh bo'yicha ma'lumot olishingiz mumkin. 6-qadam. Telefon orqali kelgan shubhali xabarlarga ishonmang. Pensiya jamg'armasidan pul chiqarib beramiz, kartangiz kodini ayting, SMS kodini yuboring deganlarga aslo ishonmang. Pensiya jamg'armasi yoki bank xodimi sizdan karta PIN kodi, SMS tasdiqlash kodi, ilova paroli yoki karta orqa tomondagi kodni so'ramaydi. Avgust oyidagi qo'shimcha to'lovlar mavzusi firibgarlar uchun ham bahona bo'lishi mumkin. Ayniqsa keksalarga buni tushuntiring. 7-qadam. Qarindoshlaringizga yordam bering.
Keksalar ko'pincha bank ilovasidan foydalana olmaydi. SMS'ni o'qimaydi, hujjatlarini qayerdan olishni bilmaydi. Farzandlar, nevaralar, yaqinlar ularga yordam berishi kerak. Lekin yordam berishda ham ehtiyot bo'ling. Pensionerning roziligisiz kartasini ishlatish, pulini olish, hujjatlarini yashirish mumkin emas. Pensiya bu shaxsiy daromad, unga birinchi navbatda pensionerning o'zi egalik qiladi. Yana bir muhim masala. Agar pensiya kechiksa, darhol xulosa qilmang. Avval bank tizimida texnik kechikish bormi? Dam olish yoki bayram kunlari ta'sir qildimi? Karta faolmi? Hisob raqam yopilmaganmi? Shuni tekshiring. Keyin pensiya jamg'armasiga murojaat qiling. Agar sizga tushuntirish berilmasa, yuqori turuvchi tashkilotga yoki rasmiy murojaat portallari orqali yozishingiz mumkin. Murojaatda hissiyot emas, aniq fakt yozing. Ism, familiya. Tug'ilgan sana, hudud, pensiya turi, oxirgi to'lov sanasi, muammo nimada, qanday javob so'ralyapti. Men har bir pensioner yoki uning yaqinlariga bitta oddiy daftar tutishni maslahat beraman. Unda har oy pensiya qancha tushgani, qaysi sanada tushgani, qaysi hujjat topshirilgani, qaysi idoraga murojaat qilingani yozib borilsin. Bu juda oddiy tuyuladi, lekin keyinchalik katta yordam beradi. Masalan, siz mart oyida arxiv ma'lumotnomasi topshirdingiz, lekin avgustgacha javob bo'lmadi. Daftarda sana yozilgan bo'lsa, murojaat qilish osonlashadi. Agar siz elektron usulni yaxshi bilsangiz, bank ko'chirmalarini saqlab qo'ying. Hujjatlarning rasmini telefoningizda alohida papkaga joylang. Mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, tibbiy xulosa, o'quv joyidan ma'lumotnoma kabi hujjatlarni yo'qotib qo'ymang. Ko'p muammo aynan hujjat yo'qolgani sababli kelib chiqadi. Endi mavzuning markaziga qaytamiz. Avgust oyida ayrim fuqarolar pensiya jamg'armasidan odatdagidan ko'proq to'lov olishi mumkin. Bu qayta hisob-kitob, ushlanib qolgan to'lov. Yangi tayinlangan pensiyaning birinchi yillik to'lovi, staj yoki maosh bo'yicha tuzatish, nogironlik guruhidagi o'zgarish, boquvchisini yo'qotganlik huquqining yangilanishi yoki bankdagi texnik masala hal bo'lgani bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Lekin men sizni noto'g'ri umidga ham solmayman. Bu summa har bir kishiga albatta keladi deb tushunmaslik kerak. Har bir kishiga tegishli deganda, bu mavzu har bir oilaga daxldor. Har bir fuqaro o'z huquqini bilishi kerak degan ma'noda tushunish to'g'riroq. Chunki kimdir bugun pensioner, kimdir ertaga pensiyaga chiqadi, kimdir ota-onasining hujjatini yuritadi, kimdir nogironligi bor farzandi uchun nafaqa oladi. Demak, bu mavzu hayotimizdan uzoq emas. Bugun men sizga avgust oyida pensiya jamg'armasi to'lovlari bo'yicha nimalarga e'tibor berish kerakligini, kimlarga qo'shimcha summa tushishi mumkinligini, qanday holatda qayta hisob bo'lishini va pul kelmasa nima qilish kerakligini tushuntirdim. Eng muhim xulosa shuki, kartaga tushgan summani tekshiring, hujjatlaringizni tartibga keltiring, staj va maosh ma'lumotlarini aniqlang. Shubhali xabarlarga ishonmang va kerak bo'lsa, pensiya jamg'armasiga yozma murojaat qiling. Agar sizga avgust oyida odatdagidan ko'proq pensiya yoki nafaqa tushgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi hududdansiz? Summa taxminan qancha o'zgardi? Sababini tushuntirishdimi yoki yo'qmi? Bu boshqa odamlarga ham foydali bo'ladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot kimningdir o'z pulini vaqtida olishiga yordam berishi mumkin.